Davom etamiz. Andijonda navbatdagi ixtiro. Bu safar viloyatning Paxtaobod tumanida havaskor mexanik Tico avtomobili hamda mototsikldan 2,5 ming tonna yukni tashuvchi samosval yasadi. Yangi avtomashinaning imkoniyatlari, uning yasalish jarayonlari va foydalanish tartibi hammamiz uchun qiziq albatta. Keling, yaxshisi andijonlik muhimimizdan uning batafsil ma'lumotini tinglaymiz. 2,5 ming tonna emas, 2,5 tonna yuk ko'tara olish quvvatiga ega bo'lgan avtomobil haqida so'z boradi. Marhamat. Sohibjon Hasanov 18 yildan buyon avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatib keladi. Uchta o'g'il farzandlar birin-ketin otasining hunarini qunt bilan o'rganishmoqda. Xonadondagi eski mototsiklni tiklash rejasi yangi avtomobilning yaratilishiga sabab bo'ldi. Bu mashinani yasashimizga sababchi o'g'illarim bo'lgan. Biz munisimiz bo'lardi, shu munisimiz ishga yaroqsiz bo'lib, ramalari yaramagan uchun buni ramalarini buzib, shiberlardan qildik. 2 tonlik, yarım tonlik yük oladigan qilib moslashtirib, silindrlarni qo'ydik. Ko'proq ishni o'g'illarim o'zlari qiladi. Loyihalar ham ulardan chiqqan, ularning fikri bilan, dada mana qilaydi dedi, men maslahat beraman, shuna qilib yig'dik. Haytalorov Jonov maktab o'quvchisi, 6 sinfda o'qiydi. Izlagan imkon topadi deganlardek, otasini yangi mashinali bo'lishida u katta hissa qo'shdi. Chizmasini men bilan akam chizgan. Chizib, mashinaga qarab oldik. Kirillerini dedem topup, silindirlerini topup kebirgen. Çekem biz bunu hamma yokunu kılıp, ramalarını küçültürüp kıyamız. Hazırca oya gitmegenliğim için dedem ruhsat verme yaptı. Prava olgenden keyin minnesendi yaptı. Ko'rinishidan xuddi Tico o'xshaydi-yu, lekin u yuk tashishga mo'ljallangan. Yangi ixtiro 2,5 tonnagacha yukni ko'tara oladi. U yaroqsiz texnikalarning bo'laklaridan yasaldi. Bu mashinada shim buraveda, orqalari o'ziniki bu. Balonlar, damas balonlarni qo'yganmiz. Motor, Tico motor. Rullarim Matizikini boshlaganmiz. Ash tarpeda, ash o'ziniki murovediki. Endi nimalar qilmoqchisizlar bu mashinada? Endi nima? Eshik qo'ymoqchimiz. Eshik qo'yib, pechka qo'ymoqchimiz. Qishki kunida issiqroq yurish uchun ash eshigi pechka qo'ymoqchimiz. Yosh ixtirochining otasi agar imkon bo'lsa o'z ishlab chiqarishini yo'lga qo'ymoqchi. U o'yingoh va istirohat bog'lari uchun attraksionlarni ishlab chiqarmoqchi. Xohlasa bog'da aylanadigan, bolalarda o'ynatadigan kichkina poyishcha qilmoqchiman. 12 ta, 14 ta odam yosh bolalarda aylantiradigan shu orzuimda bor. Shu planlarim ham bor, chizmalar qilib qo'yganman. Unga endi shuncha mablag' bo'lsa qilib elga topshirish. Katta marralar tomon yo'l ham kichik qadamlardan boshlanadi. Paxtaobodlik oila bugun shu kichik qadamni qo'ydi. Agar ular qo'llab-quvvatlansa, o'ylaymizki, yana yangi ixtirolar bo'yicha lavha tayyorlaymiz. Sardorbek Otajonov, O'tkir Begozganov, Yoshlar.